Odiljon Ahmedov. Assalomu alaykum, qadrli futbol ixlosmandlari. Ko'p yillar mobaynida mana shu stadionda Paxtakorning o'yinlarini zavq bilan tomosha qilganmiz. Futbolchilar ana shu tonneldan chiqib kelishini orzu qilib kutganmiz. Keyinchalik yillar o'tib, o'zim sharhlovchi sifatida o'sha tonneldan chiqib kelib, mana bu yerdagi sharhlovchilar xonasiga o'tadigan bo'ldim. Mustaqillik yillarida o'zbek futboli rivoj topdi. Mamlakatimizda yangi sport arenalari barpo etildi. Va nihoyat O'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempionati final bosqichi yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Bevosita muntazam ravishda futbol sharhlamay qo'yganimga ancha vaqt o'tibdi. Biroq muxlislar bilan uchrashuvlarda ular futbol haqidagi fikr mulohazalarim hozir ham qiziq ekanligini ta'kidlashmoqda. Ana shularni istaklarini inobatga olib va zamon bilan hamnafas bo'lishga urinib ko'ray degan maqsadda ijtimoiy tarmoqlarda o'z fikr va mulohazalarimni sizga bayon qilmoqchiman. Bugungi futbol undagi voqea hodisalar haqida Mirzahakim To'xtamirzayev Telegram kanalida kuzatib boring. Omad siz va bizni aslo tark etmasin.